Bugün poytaxtimizning Yakkasaroy tumanida yuk avtomobili bilan bog'liq dahshatli avtohalokat sodir bo'ldi. Biz holat sabablarini o'rganish maqsadida voqea joyiga keldik. Mazkur holat bugun soat taxminan 10:30larda Yakkasaroy tumanidagi Xay ko'chasida ro'y bergan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra yuk avtomobili aynan mana shu yo'ldan kelayotgan bo'lgan va kutilmaganda o'ng tomoni bilan ko'prikning yon qismiga ag'darilib tushgan. Va yuk avtomobili ichinda bo'lgan tuproq pastga to'kilgan. Aniqlik kiritilishicha ushbu voqea 1975-yilda tug'ilgan haydovchi yuk avtomashinasida qurilish chiqindilarini olib ketayotgan vaqtida sodir bo'lgan. Bu qon izlari har bir inson ko'milini xira qiladi. E'tibor qarating, haydovchi o'tirgan o'rindiqda oyna siniqlari ham bor. Xo'sh, haydovchining hozirda ahvoli qanday? Haydovchi ushbu holatda o'ng qo'l tirsagidan yumshoq to'qimalarini yengillatishi bilan azgina jarohat olgan. Tez tibbiy yordam xizmat xodimlari tomonidan voqea joyida shu haydovchiga tibbiy yordam ko'rsatilgan. Video tasvirlardan ko'rish mumkinki, yuk avtomobilining deyarli yarim qismi ko'prikning yon tarafidan chiqib qolgan. Yaxshiyamki, yo'lning pastki qismida hech qanday avtomobil bo'lmagan. Aks holda mazkur holat biz o'ylagandan ko'ra ayanchliroq yakun topishi ham mumkin edi. Yuk transport vositasi noma'lum bo'lgan sabablarga ko'ra boshqaruvni yo'qotib, yuki bilan o'ng tomonga ag'darilgan. Holat yuzasidan mas'ullarimiz tomonidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi. Voqeani yana kelib chiqish sabablari bo'yicha surishtiruv ishlari yakuniga yetgach yana ma'lum qilamiz. Ushbu yo'lda ta'mirlash ishlari olib borilayotganligi sababli Qushbegi ko'priga aylanma yo'lining bir qismi 24-sentyabr kuni soat 00:00 ga qadar yopiladi. Bu haqda Toshkent shahar hokimligi matbuot xizmati xabar berdi.